bizda bugun xudo uchun bir yaxshilikni bir harakatini qilmay qo'ydik sadiy sheroziy rahmatullohni oldiga bir kun bir muridlar kelibdida taqsirim debdi men bir tush ko'rdim tushimda xurosonni hokimi o'zi ja esi yo'qroq odam bo'lgan ekan shu mahalda lekin esi yo'qroq odam bo'lsa ham deydi jannatda yuribdi tushimda jannatda deydi shunaqangi gulzorlarni ichida de yurgan emish deydi hazrat shu odamni hech bir yaxshi amali bo'lgan ekanmi bir istixora qilib bersinlar debdida haligi odam sodda yaxshi kishi ekanda o'zi haligi tush ko'rgan odam keyin sadiy sheroz rahmatulloh alayh bir kechasi namoz o'qib ey xudo shu hokim o'tib ketdiyu buni bunaqangi ta'rif qilyapti nima amali uchun jannatda bunaqangi bir ne'mat bilan sero qilib qo'yding desa tushiga kirgan ekan tushida o'sha xurosonni hokimi gapirgan ekan men dunyoda umrimni bo'lmag'ir narsalarga sarf qilib yubordim kim qanaqa ishlarni qilib yubordim ammo xudo taolo menga bir yaxshilik qilishni nasib qilgan ekan bitta odam ko'chada bir kun otda ketib tursam bir juda judayam zaif bir yetim bola oyog'iga tikon kirib yig'lab yotgan ekan haligini yonida hech yupatadigan kishisi yo'q ekan xudo qalbiga bir mehr berdida otdan tushib haligi bolani oyog'idagi tukonni sug'urib tashlab oyog'ini bog'lab qo'yganman degan ekan shu bitta tukonni yulganligimni evaziga alloh taolo shuncha gulgulzoda chiqarib berdi menga degan ekanda bitta sug'urilgan tikoni evaziga shuncha gulni alloh taolo chiqarib berdi menga jannatda degan ekan endi siz bilan bizga alloh taolo unaqa tikoni nechta bittasi sug'urishga imkon berib turibdi hech syo qalbimizdagi adovat degan tukonni sug'urib tashlay xudo uchun eng katta tukan ana shu qalbni yemiryapti u yeyapti iymon deyapti eng yomoni oxirgi haddan oshib boryaptida ya seni musulmoning deb yoyapti imoming kim bo'libdi de imoming kim bo'ibdi degan odamni iymoni ketdi imoming mana man, shu minbada turib gapirgan imoming men uchun bir pul degan odamni iymoni ketdi u nima uchun chunki imom qori olim masjidlar allohni shiorlari bo'ladi alloh nima deydi qur'onda kim allohni shiorlarini ta'zimini joyiga qo'ysa ulug'lasa hurmat qilsa men taqvo qulib uni qalbida taqvosi borligidan qiladi deyapti alloh taolo taqvosi bor odam allohni shiorlarini hurmat qilar ekan garchi qalbida unga nisbatan bir adot bo'lsa ham xudo uchun hurmat qilar ekan endi u imoming kim bo'libdi mening uchun masjiding men uchun kim bo'libdi masjid qurganimdan ko'ra undan ko'ra haa mayxona qursam yaxshi degan odamni iymoni ketdi uni janozasiga borib ham o'tirmang uni unaqa notovonda nima uchun u namozi ham ketdi o'sha bandani alloh taoloni e'lon qilib qo'ygan shiorini u oyog'i ossiqb qo'yib qolganligi uchun haddan oshib ketib qoldi u